Elektrolitik dissotsiyalanish 20-chi test. Xrom 3 gidroksid va vodorod xlorid suvli eritmasi o'zaro ta'sirlashib o'rta tus hosil qildi. Ushbu jarayonning qisqa ion tenglamasidagi koeffitsientlar yig'indisini hisoblang. Demak, xrom 3 gidroksidini yozamiz birinchi. Vodorod xlorid. Ushbu vodorod xlorid reaksiyaga kirish o'rta tus hosil bo'lishi uchun xrom 3 xlorid va 3 mol suv hosil bo'ladi. Demak, İyonli denglamasi yozish uchun iyonlarga ajraladigan suvda eridigan moddalarni iyonlarga ajratib yozamiz. Xrom 3 gidroksidi cho'kma modda bo'lganligi uchun buni iyonlarga ajratmaymiz. Demak, 3 ta vodorod kationi va xlor anioni 3 ta. İyonlarga ajraladi xlorid kislota, demak, xrom 3 xlorid ham iyonlarga ajraladi. Xrom 3 plus, demak, 3 ta xlor minus plus 3 molekula suv. Suv iyonlarga ajralmaydi. Kam dissotsiyalanadigan modda. Demak, qisqaradigan ionlarni qisqartiramiz. Demak, bu yerda 3 ta xlor bilan 3 ta xlor qisqaradi. Demak, xrom 3 gidroksidi plus 3 ta vodorod plus hosil bo'ladi, demak, xrom 3 plus va 3 molekula suv. Do'stlar, eng yuqorida birinchi yozganimiz bu molekulyar tenglama. Molekulyar tenglama. İkinci yozganimiz bo'lsa bu ion tenglama. Ion tenglama. Uchinchi yozganimiz ion tenglamani qisqartirganimiz. Bunda qisqartirilgan ion tenglama deyiladi. Qisqartirilgan ion tenglamasi mana shu. Demak, bizga so'rayapti qisqa ion tenglamasida koeffitsientlar yig'indisini. Koeffitsient xrom 3 gidroksidi ionida 1, vodorod kationi ionida 3, xrom 3 plus ionida 1, suv ionida 3. Demak, 4, 4, 8 xamaz bo'lib, koeffitsientlar yig'indisi 8 C variant.